hozirda butun kino ixlosmandlarining nazariga tushib ulgurgan va ko'pchilik sevib tomosha qiladigan Karib dengizi qaroqchilari filmining loyihasi tajribali ssenaristlar Ted Elliot va Terry Rossio tomonidan 1990-yillarda prodyuserlarga taklif qilingan. Biroq Gollivud prodyuserlari filmdan daromad ola olmaymiz deb uni rad qilishgan. Bu loyihani esa 2002-yilga kelibgina rejissyor Gor Verbinski prodyuser Jerry Bruckheimerga tasdiqlata olgan va film suratga olingan. Shu kabi Karib dengizi qaroqchilari filmi haqidagi qiziqarli va siz so'ragan ma'lumotlarni Turfa olamning hozirgi videoroligida ko'rishingiz mumkin. Marhamat. 2002-yilda Karib dengizi qaroqchilari filmini suratga olish jarayonlari bo'lib turgan paytda Siyomka pavilyonlaridan birida yong'in chiqadi va pavilyonni o't oladi. Yong'indan hech kim jarohatlanmaydi, biroq yong'in keltirgan zarar $350,000 tashkil qiladi. Bunisiga nima deysiz? Karib dengizi qaroqchilari filmida bosh rolni ijro etgan Johnny Deppning qahramoni sanalgan kapitan Jack Chittakning kiyimlari aktyor Johnny Deppning tanasidagi tatuirovkalarni berkitishga moslab maxsus tikilgan. Sababi Johnny Depp yoshligidan tatuirovkalarni ashaddiy muxlisi va fanati hisoblanadi. Karib dengizi qaroqchilari filmi Buyuk Britaniya, Puerto Rico, Kauai va Palominito orollarida suratga olingan bo'lib, filmda ishlatilgan yagona haqiqiy va dengizda suza oladigan kema Qirol nomli kema bo'lgan ekan. Karib dengizi qaroqchilari filmi ko'pam afsonalarga emas, tarixiy bitiklarga qarab ishlangan desak mubolag'a bo'lmaydi. Esingizda bo'lsa, filmning bir qismida yoshlik chashmasi haqida gap boradi. Bu esa umuman afsona emas. Ispaniyalik dengizchi Ponce de Leon 1500-yilda mazkur chashmani qidirgani ketganu qaytib kelmagan. Bu haqida tarixiy qo'lyozmalar bor. Demak, bundan kelib chiqadiki, yoshlik chashmasi haqiqatdan mavjud. Filmdagi kapitan Jack Chittak roli uchun mashhur komik aktyor Jim Carrey, Michael Keaton va Christopher Walkenlar talabgorlik qilgan. Ammo Johnny Deppni prodyuser va rejissyor haqiqiy kapitan Jack rolida ko'ra olgan. Karib dengizi qaroqchilari filmidagi suv parisi rolini ijro etgan amerikalik aktrisa Astrid Berge Frisby uchun bu rol uning debyuti edi. U birinchi marta kinoda shu film orqali ko'rindi. Endi fakt. Bu rol uchun u 2 oy umuman ko'chaga chiqmagan. Sababi suv parisi haddan tashqari oq, ya'ni murdaga o'xshab ketadigan va so'ngan bo'lish kerak edi. Bu esa rejissyorning aktrisaga qo'ygan yagona talabi bo'lgan. Filmni suratga olish jarayonida aktrisa Penelope Cruz homilador bo'lgan. Uni faqat yaqindan olingan kadrlardagina, aniqrog'i yirik plandagina suratga olishgan. Qolgan vaqtlarda uning o'rniga opasi Monica Cruz filmda suratga tushgan ekan. Buni biz ham bilmagandik. Aslida Karib dengizi qaroqchilari filmini suratga olish jarayonlari Titanic olingan pavilyonda olinishi kerak bo'lgan. Biroq Dengizlar hukmdori filmining ijodkorlari prodyuser Jerry Bruckheimerdan chaqqonlik qilib, pavilyonni undan oldin ijaraga olishgan. Bunisi sizga qiziq bo'lishi aniq. Filmdagi bosh rollardan birini ijro etgan aktrisa Kiran Knightley'ning sochlari oldiniga umuman kalta bo'lgan. Mazkur film uchun u sochlarini tezroq o'stiradigan maxsus dori vositalaridan foydalangan ekan. Endi eng antika va so'nggi ma'lumot. Film faqat quyosh nurlari ostida suratga olingani sababli aktyor Johnny Depp va aktrisa Kiran Knightley'ning ko'zlari quyosh nurlaridan toliqib qizarib ketadi. Keyin esa ularning ko'ziga quyosh nuridan himoya qiluvchi maxsus linza taqiladi. Bu esa ekranda umuman hech kimga bilinmagan. Turfa olamni kuzatishdan to'xtamang, sizni oldinda bundan-da qiziqarli ma'lumotlar kutadi.